Assalomu alaykum. Chimyon us kanalining aziz obunachilari, zoyaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba, 31-dekabr 2023-yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Qumariq mahallasidamiz, qishlog'idamiz. Fermada birodarlar sotiladigan 9 bosh avlikol, 1 bosh Aberdey Angus buqalar bor. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib kommentariyaga fikrlaringizni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisa knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Videoda oxiriga qadar ko'ringlar, xudo xolosa qanaqa qilib boqishganini, nima berishganini, hamma yog'ini ham bir retseptini aytib o'tishga harakat qilamiz. Anchadan beri mana shu boshlab bog'lanib turgan ekanda, qarang jonivorlarni. Bularni endi harakat qilamiz, tashqariga olib chiqib ko'rsatishga. Agar olib chiqalsa, bitta ikkitasini olib chiqib ko'rsatib ham beramiz. Agar olib chiqalmasa, mana shu yerda turaveradi. Kelib ko'rib, ustida savdolashib olib ketaverasizlar. Uni yetilganlari ham bor ekan, boqiladiganlari ham bor ekan, ovozlarni qarang. Aberdey Angus. Trivasni, bo'yinlarini taxmin etib ketamiz. Endi bilmayman, trivasni tushni etalamizmi? Etalmaymizmi? Bularni vaznini aytish o'ta qiyin narsada. Xo'p, hurmatli birodarlar, mana Angusni ko'rsatdim. Video to'xtatib turgan sababi oldinlardan ko'rsataman. Xo'p, ikki mahal qarashar ekan. Bularga berilgan narsa somon, silos, sho'rxa. Mana aralashmada, to'g'rimi? Ha? Ashaq aralashma bilan yana ikki mahal yem berishar ekan. Kunjara suzmaydimi bular? Suzmas ekan. Xo'p, bo'ylari sredni 1-20-25 plus minus bo'lsa, mana ko'rsatay, mana kun chiqib qolib yaxshi ko'rinmayapti yog'orligiga. Mana yetilganlari bor ekan, mana jonivorlarni qarang. Xo'p, tri vaznini ham aytib o'tishga harakat qilaman. Manaqa kichkinasi ham bor ekan. Nima qilamiz, o'rtoqlar? Taroziga ham narx aytiladi. Xohlasalaring kelib, taroziga ham tortvasalaring bo'laveradi. Taroziga ham kelishilaveradi. Aldaqasi yo'q. Orachig'i yo'q. Taroziga ham, tuyoqqa ham kelishilaveradi. Mana shular yemda, mana shular, ha? Ana. Yozgi selos ekanmi deyman. Bo'ldi, gap yo'q. Ketdik. Olib chiqalamizmi aka bitta ikkitasini? Olib chiqalasizmi? Bitta mana bo'yni to'lani olib chiqamiz. Mana uni. Ana mana shularni olib chiqamiz. Mana shu kattalarni olib chiqing, bu tayyorlanib chiqing, mana boqadiganlari qolaversin. Xohlasalaring boqadiganlar kelsalaring ham mayli. Mana olib chiqsa ham bo'laveradi. Mana olib chiqsa ham bo'l. Qorani olib chiqaylik, qorani ham, Angusni ham. Angusni olib chiqamiz. Xo'p, trivasni o'rtoqlar, bitta sredni narx kiloni aytib o'tib ketaman. Xo'p, 500 kilodan 400 kilodan 500 kilogadir vaznga ega bo'lgan trinovasi buqalar. Shunaqa. Dangal dangal gapirib ketaveramiz, nima qilmasdi. Qochib ketmaydi, quvib yurmaymiz, ko'chama ko'cha aka. Ha? Ya nimalarni nima qilamiz, anu dastakka mastakkalar kelishilsa, bir misol bitta olamandir, ikkita olamandir. Dastakkalar kelishiladimi? Ha, kelishiladi. Nimachi anaqa? Misol kimdir kelib tirichilikka olishi mumkin-da, bir 3-4 so'm foyda qolayxon qilib sotilaveradi, ha? 3-4 so'm foyda qolayxon qilib. Ha, boqadiganlar bo'lsa yaxshi-ku. Yon bo'lsa, dehqon narsasida. O'shani ham bilib olaylik-da, hali sizdan olib borib, mumkin boqar, mumkin sotar, 3-4 so'm foydalansa. Eng kichigi mana shu. Mana shu bilan. Mana shu. Mana shu kelasiz. Xo'p, shular ham molxonada ko'rinmayotgandir mumkin-u. O'rtalar 400 kiloga yaqin. 390 kilo, 410 kilo shuni o'rtasida desam bo'lsa kerak, adashmasam. Nima desang, yo'g'onda bilan o'shanga shuna deyapman taxminan. Yana Angus top chiqishyapti. Tashqarida ham ko'ringlar, tashqarida ham ko'ringlar deb ochiq turyapman. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Ekranga shunday yozib qo'yaman telefon raqamlarini. Ko'raverasizlar.
Çoğunu var. Kösteyemez. Önünü karayın. Oh, çoğunu var. Bana körüyle. Taşları kop çıktı. Bula bir kop çıktı bize. Nerede kaç gitmez mi ki? 500 kiloya yakın eken. Hürmetli ekeler. Tarazıga neçmilden değiliz? Tarazıga. Hulas brotherler novoslarda olib chiqmaydigan bo'ldi. Sababi anu angusti zo'r qolib kirib oldik. O'shaning uchun o'zlaring kelib ko'raverasizlar. O'sha trivasni shunaqa brotherlar. Haldaqa bo'lgan yo'q. Xo'p. Taroziga narx aytamiz, tuyoqqa kesalaring ustida kelishilaveradi. Tuyoqqa. Tuyoqqa ham narx aytib ko'ramizmi-kin, ha? Xo'p. Nechi bildan aytamiz taroziga? 44'dan kami var. 44.000'den kami var. Ortalar taroziga. Kelasizlar ko'rib gaplashib savdolashasizlar. Hop. Aka bilan boya gaplashganimda quyuq suyuğu dedi. Quyuq suyuğu 20 milyondan kami var deyişdi. Endi bu yog'ini savdolashib gaplashasizlar. Hozir telefon raqamlarini so'rab beraman. Telegrami bordan nima qilaman, xudo xolasa. Telegramlarni lakasda tashab beraxon qilsa. Kelib bittami o'ntami talash tursa savdolashasizlar. Kelib ko'zlaring bilan ko'ringlar mana. Novoslar tayyorlari ham bor xudo xolasi. Sotish yuboradi. Hop. Nech bil telefon raqami aytinglar, 2 ta Telegram boridan. Telegram boridan. 2 dona. 90 lik. 583. 29.42. Yana bitta. Hop. 99 lik. 939. 90.19. Hop. Telegramdan lakasa tashab berishadi aka kelaman deganlarga. Ha, tashab beraman. Hop. Hurmatli akalar, endi bu yoq sizlardan, taklif bizdan, tanlov sizdan kelib, misol bozorga borib sotasizmi yoki boqasizmi? Yo qassobga berasizmi? Naqd pulga sotishar ekan. Naqd pulga ketishlar, naqd pulga o'rtoqlikka beramiz deyishyapti. Nasiya bir hafta variant, ashunaqa ishlar yo'q ekan. Bori shu novoslarda bori shu. O'zlari bu novoslarni yoshligida olib kelishgan ekan. Qancha oldin so'ray, esimdan chiqib qoldi, so'ralmadim. Xullas shunaqa gaplar. Videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, manzur tuting. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Molxonangizga shunga o'xshagan avlikollar to'lsin, lak bosganlar kam bo'lmanglar. Salomat bo'linglar, tinch bo'linglar.